Üçte baskı çünvali gel. Dörtüncü baskı. Fakat daromat döyleyiz, böyle. Törtüncü baskıç, maklamız. Törtüncü baskıçta günde geçirmez ki. Hazırki daromat ilan olasılar, bunga ajratasılar, bunga ajratasılar, bunga ajratasılar, bunga ajratasılar. Qolgani agarda mana bu 315 agar mana bu 315 yetsa 45 ga qolasizlar. Yetmasa mana 100% hammasini mana bu yerga qilasizlar toki 7 kun ma'mum chiqquncha. Hammasini mana bu yerga tashlaysizlar birinchi navbatda. Bu yerga ajratmaysizlar. Mana bu yerda agar mana ajratib kelganingizda 500 qoldimi sizniki 500 bo'lsa hammasini mana bu yerga tashlaysizlar. Tushuntirdimmi? Xarajatni kamaytirmay dedim. Mana tepadan bo'lib kelasizlar. Mabetgacha kelgandan keyin mana bu summa agar mana bu summadan ortsa mabetni olib qolib qolganini bu yerga bo'lasizlar. Agar mabetdagi summa mana bunga 1 ga 1 bo'lsa yoki azgina kam bo'ladigan bo'lsa faqat hammasini bu yoqqa tashlaysizlar. Bu yoqqa tashlaysizlar. Boshidan boshlanishda 4-chi bosqich. 5-chi. Endi misol uchun 1000 ni olamiz. Sizning xarajatingiz 500 chiqdi. 1000 ni olamiz. 1000 ni qilamiz, buni qilamiz, buni qilamiz, buni qilamiz, buni qilamizda mavetga kelganda bizga 700 keldi, to'g'rimi? 700 dan 45'i omiyimizda 500'ü olamız. 200'ünü bir yakı taşıyımız. 200'ünü mabuge taşıyımız. Şimdi bana bu kamroğdu. Dilik ozu 800 ya ki 600. Paske keseyiz mabette ozu 500 kaldı. 500 kaldı. Bana o 500'ü hamması mabuge kutadı. Pongusti. Bir yakı hiç narsa utmaydı başlangıçta. Şimdi mabette 600. Pastga keldi de, mana bu yerda nima 400 qoldi. 400 ni hammasini bu yoqqa tashlaysizda, mana bu xarajatlaringizni korrektirovka qilib chiqasiz. 400 ga moslashtirasiz endi. Haqqingiz yo'q bu holatda topishingizga siz 500 ga yashashga. Boya boshida aytdimmi, diagnostika qilib beradi sizlarni dedim. Mana bu diagnostika hisoblanadi. Siz agar muncha topayotganingizda munchaga yashashga siz umuman haqqingiz yo'q. Qimmat telefonni uslubiga bo'lsin arzonlashtirasiz. Wi-Fi'ingizni anusidan arzon, bog'chani kam, maktabni arzonlashtirasiz. Kommunalnikni kamaytirasiz. Haftalikni kamaytirasiz. Go'shtni 2 kilo emas, 1 kilo qilasiz. Tushundingizmi? Hatto gumma yemasangiz ham sal bo'lsa ham o'zingizni kontrol qilishga o'tadi. Nimaga? Odamni yeyishi, ichishi, haydashi, yashashi hammasi topishiga bog'liq bo'lishi kerak. Mana bu toparga bog'liq bo'lishi kerak. Agar mana bunga narsa bo'lmasa, me'yor yo'qoladi. Odamzod bu dunyoda me'yorlar doirasida yashash kerak. Haddidan oshish kerak emas. Biz hozir nimaga muammoga uchraganmiz? Haddidan oshib ketganmiz. Hadlar bizda yo'q, me'yorlar yo'q. Xohlagancha xarajat, xohlagancha kiyinamiz, xohlagancha yeb ichamiz, xohlagancha qilamiz. Me'yor degan narsa yo'q. Mana bu narsa bo'lgandan keyin 400 ga endi plastikka pul tushganda to'g'ri korzinkaga kirmaysiz. Kerak bo'lsa bozorga borib optimdan olasiz. Qilish mumkinmi? Mumkin. Oldin bemalol bo'lsa korzinka kirsiz, kerak emas ro'yxatdagi yo'q narsani ham olib chiqaverasiz. Bitta nonga kirsa kola ham kirishga ham chips ham olib ketaveradi. Yo'q, endi u narsa bo'lmaydi. Faqat nonni olib chiqish kerak bo'ladi. Chunki sizda xarajatlar nima belgilangan. Haqqingiz yo'q buni buzishga. O'zingizga o'zingiz so'z bergansiz, o'zingizga o'zingiz disiplinani qo'ygansiz. Eng katta bizadan buzadigan narsa mana shu. Pul bilan kirganimizda biz kerak emas narsalarni 10tasini qo'shib olib chiqamiz. Bitta ayolingiz telefon qilib non qolmabdi, non olib keling desa bozor. Shunday kirsangiz do'konga nondan tashqari ancha muncha narsa bo'ladi. Kimda shunaqa bo'ladi?
O'zini boshqarish degan boshlanishiga to moliyaviy erkinlikka erishguncha mana shu narsani qilish kerak. Choslam o'zingizlarni o'zingizlarni anu plastikga bo'lsa tiyim bo'ling, vabshi qaramaysizlar. Orqa oldiga umuman qaramaysizlar. Naqd bo'lsa iloji boricha kontrol qilish mumkin. Ketayotgandek bo'ladi, lekin plastikda mandan ketmayapti deb o'ylaysizlar-da. O'shaning uchun eng katta xatolik mana shunda bo'ladi. Saznatelni xarajat qilinmaydi. Chunki odamni kontrol qiladigan narsa marketing bo'lib, hamma yoqda reklamalar, aksiyalar bor, hozir olib qo'y degan narsalar bo'ladi. Bitta telefonni aksiyasini ko'rasizlar, yugurib borib o'shanga sarflab olasizlar. Bo'lib qoldimi? 5-15 bo'ldi, necha bo'ldi? Tushundinglar? Hozir shu etapgacha tushunib olinglar, keyin uje nima qilamiz. Ya'ni 45%ini agar yetmasa mana bu yerdagi narsa maksimalni olishingiz mumkin bo'lgan joy mana buni bu yerga qo'shinglar mumkin. Siz mana buningiz bog'chingizga, maktabingizga yoki zaruriy xarajatlarga yetmay turib, mana bu xursandchilik qilishga haqqingiz yo'q. To'g'rimi? Gap to'yana degan narsa haqqingiz, oldin bola chaqani ta'minlab qo'yish kerak. Keyin ko'chani ta'minlaysiz. Aytadi, oldin o'zingni doirangda, keyin tashqarini doirada xizmat qil deydimi? Eshitganmisizlar shunaqa anekdotni? Demak, bu o'zingizni doirangiz, bu tashqi doira bu. Shuning uchun o'zingizni doirangizda muammo bo'lsa, tashqariga xarajat qilishga haqqingiz yo'q. Mana bu yerda yetishmovchilik bo'lsa, faqat olishingiz mumkin bo'lgan joy mana bu. Endi kreditingiz bo'lsa, u kreditga ta'sir qila olmaydi. Bu kredit to'lash kerak. Undan qolganini uje ma'muriy hisob raqamiga qilasizlar va o'shaning doirani buni korrektirovka qilasiz. Yetmasa. Shu narsani yetgandan keyin mana 400 bo'ldimi? Endi tepaga chiqasiz keyin. Endi yangi maqsad qo'yib olasiz. Chunki yetadi bu 400 dan kelib chiqdi. Uje oliy maqsad mana bu yerda belgilab olganingizdan keyin buni ko'paytirish bo'lgandan keyin bu sekin ko'payganda bor 500 ga chiqadi. 500 dan keyin ortganini bu yoqqa bo'lib olaverasizlar keyin. 1 dollar otsa ham mana bu yoqqa tashlaysizlar. 2 dollar otsa ham. Ya'ni bu ozgina ko'paysa mana shu o'zida rasxod bo'lib ketish kerak emasda. Eng muammo shu yerda. Boshida amal qilamizda mana bu yerda yetgandan keyin ozgina 10 dollar 20 30 dollar ko'paysa mana bu yoqqa tashamaymizda yana shu rasxodni ko'paytirib yuboramiz. Mana shu katta muammo bizda. Mana shu narsani mana 4 ta bosqichcha tushunib oldinglar. Endi keyingi hozir darsdan keyin kapital ko'paytirish, orzularni boshqarish hammasini o'rgatishga harakat qilamiz. Ha? Kompaniya degani kelajakda sizga pul keltiradigan joy. Ya'ni nima uchun kompaniya degan? Mana bu yerda siz xarajat qilyapsiz. Mana bu yerda kelajakda sizga kapital yaratilib, kelajakda mana bu daromadingizni oshirishga xizmat qiladigan bo'lgan uchun buni kompaniya deb nom beramiz. Ya'ni investitsiya qilganingizda odatda qaysidir kompaniyaga investitsiya qilasiz, to'g'ri? Biznes qilganda qanaqadir kompaniya yaratasiz. Kompaniya sizga pul keltiradi. O'shaning uchun buni nomini kompaniya deb yozganmiz. 10% kelajak uchun degani sizni rezervni kapitalingiz, xavfsizlik yostiqchangiz bu yerda. Ha? Uni keyin darsdan anodan keyin aytaman. 1 soat tanaffus, 5-6 yumushda yig'lamiz.